yaptığımızı hayatın korporatsiya hayotda o'zi hammamiz nimanidir iste'molchimiz, to'g'rimi? Haligi yeb ichadigan narsalar olamizmi yoki bo'lmasam kiyim kechak olamizmi yoki uy jihozlari olamizmi, tozalik vositalarimi, kosmetikalarimi yoki bo'lmasam hamma narsani hisobga oladigan bo'lsak, biz har doim iste'molchi hisoblanamiz hayotda. Har bir inson har bir narsani iste'molchisi. Ana endi qarangki, Greenleaf korporatsiyasiga hamkor bo'lganda nima qilamiz? Bu shu iste'molchilikni faqatgina ximikatdan 100% tabiiy bo'lgan mahsulotlar tarafga o'giramiz bo'ldi do'konimiz. Ya'ni o'zimizning do'konimizni almashtiramiz 100% tabiiy bo'lgan do'konga. Endi qarang, shu iste'molchiligimiz tarafida Greenleaf korporatsiyasiga iste'molchi bo'lgan holatimizda nimalarga ega bo'lamiz biz? 15 milyon voucherga ega bo'lamiz. To'g'ri, hozir 6 xil paketimiz bor, kirish turidagi paketlarimiz bor. Ana shu paketlardan hozir men o'rtachasini aytibman. Ana shu 4 million 120 ming so'm bilan kim hamkor bo'lgan bo'lsa, ana shu insonlarning har birini hisob raqamida, ID raqamida 15 million so'm voucheri bor. Ana shu voucher orqali skidkali tovarlarni olish imkoniyatiga ega bo'lamiz va 100% tabiiy bo'lgan tovarlarni olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. 50% dan 70%gacha skidkada olishga ega bo'lamiz. Bundan tashqari do'konlar ochish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bundan tashqari daromadlar olish, 9 xil yo'nalishda daromadlar olish imkoniyatimiz bo'ladi. Misol uchun qarang, oddiy kunimizda biz Greenleafga hamkor bo'lmagan holatimizda qanaqa Makroga, Korzinkaga yoki bo'lmasam bironta bir oddiy bir do'konga kirgan holatimizda ham biz qarang, siz yozib ko'rsata qoling. Siz mana biz hamkor bo'lmagan boramiz va shu do'kondan savdo sotib qilamiz. Va shu savdo sotib qilishimiz yo'nalishida biz pul beramiz shu do'konga. To'g'rimi? Chunki tekinga hech kim hech narsa bermaydi va shu pul berganimiz holatida o'sha do'konni, o'sha makronimi, korzinkanimi yoki bozorimi tovar oborotida ishtirok etamiz. Undan tashqari shu tovarni 100% narxiga ximikatlarini olamiz. 100% narxiga ximikatlarni olamiz. Oxirida egasida yoki chekda yozilgan holatida rahmat deb eshitamiz. Bo'ldi, to'g'ri? Boshqa hech qanaqa bizga pulerik tarafi yo'q. To'g'ri, tovar olamiz, lekin undan boshqa pulerik tarafi yo'q. Endi qarang, xuddi shu holatda Greenleaf korporatsiyasida qanaqa holatini ko'rib chiqamiz. Endi bu yerga siz emas, biz deb yozaman, chunki biz ham hamkormiz korporatsiyaga. Biz hamkormiz korporatsiya Greenleaf korporatsiyasini do'koniga kirdik va shu yerdan biz tovar savdo sotig'ini qildik. Savdo sotig'ini qildik Greenleaf do'koniga kirgan holatimizda va chetda pul to'ladik. To'g'ri, 50%dan 70% skidkasida pul to'ladik va shu pul to'laganimiz holatida biz tovar oldik. Greenleaf korporatsiyasining tovar oborotida ishtirok etdik va shu holatida bizga korporatsiya o'zimizga daromad ham chiqarib beradi. Agar biz skidkaga tushmagan tovar olsak, agar olgan bo'lsak, ya'ni ball beruvchi PV'lik tovardan oladigan bo'lsak, bizga tovar oborotdan daromad beradi. Lekin skidkaga tushgan tovarlar, ya'ni vaucherli tovardan oladigan bo'lsak, o'sha holatida ham ekonom qilamiz. Qanaqasiga? Biz arzon, eng kamida birga bir arzon holatida 50% skidkasida tovar olamiz. Shu holatda o'zida ham har bir oilada har xil holatda tovarlar olinadi, to'g'rimi? Bir oyda deylik, misol uchun
Ben kichkina oilamga mana shu mayda-chuyda narsalar uchun 100 ming so'm yo 200 ming so'm rasxod qiladigan bo'lsam, ana shuni 50% ketkazga tushirdimmi men hozir shuni? Birlik korporatsiyasiga hamkor bo'lib turib 50% ketkazga tushirib, 100 ming so'mda oilaviy budjetimga men foyda qildimmi 100 ming so'mda? Endi shu 100 ming so'mda men foyda qilgan holatimda bu 100 ming so'mni bir oyga, bir yilga ko'paytiradigan bo'lsam 1,200,000 so'm men oilaviy budjetimga faqatgina Greenleaf korporatsiyasiga hamkor bo'lganim uchun faqatgina shu stikkali tovarlarni olganim uchungina 50%dan 70%ga stikkali tovarlarni olganim uchun 1,200,000 so'm bir yil o'zimni karmonimga. Endi qarang, korporatsiyani hozir endi daromad turlariga o'tkazsam bo'ladi. Hozir maqsadchi Greenleaf korporatsiyasiga hamkorlik bo'lganimizda qanaqa tovar tarafidan qanaqa foydaga kirishimizni ko'rsatib berish xohlardim. Buni tushunayotgan insonlar ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun ko'rsatib berdim. Endi hozir korporatsiyamizni daromad turlariga keladigan bo'lsak, Greenleaf korporatsiyasini biz bilamiz 9 xil daromad turi bor. Buni uchtasi har kuni olish imkoniyatiga ega bo'lgan daromad turimizda, buni oltitasi har oyda olishimiz mumkin bo'lgan daromad turimizga kiradi. Endi qarangki, Greenleaf korporatsiyasining birinchi daromad turi uch korporatsiya kredit holatida marketing ish olib boradi. Ya'ni korporatsiyada ajinarli daromad turi bor. Binarni daromad turi bor, i klassika daromad turi bor. Bunaqa uchtasi bittada jamlangan daromad turi hech kompaniyada hech qaysisida yo'q. Chunki ajinarni daromad turi bu kafolat daromad turi hisoblanadi. Kafolat. Kafolat bonusi faqat va faqat Greenleaf korporatsiyasiga oid bo'lgan daromad turi hisoblanadi. Chunki hamkor bo'lgan, deylik 4,120,000 so'm bilan siz hamkor bo'lgansiz. Kafolat bonusi nima deyapti? Korporatsiya har bir o'zini hamkoriga va'da beryapti, kafolat beryapti, to'lagan summani 70%ini o'zingga qaytarib beraman deyapti. Ya'ni siz kelib hamkor bo'ldingiz va sizni tegingizdan chiqqan, hattoki bir taraflama sizda hamkorlaringiz ketgan bo'lsa ham, buni sizni sponsoringiz sizni tegizga tushirib qo'ygan holatida ham sizni hisob raqamingizga 14,250 so'mdan pul tushib boradi. Bu daromad turi hech qaysi kompaniya korporatsiyada yo'q. Bir yo tarafingizda 1 millionta odam bo'lmaydimi? Sizni ikkinchi tarafingizda bitta inson bo'lmasa ham 1 so'm ham ololmaysiz. Lekin Greenleaf korporatsiyasi 14,250 so'mdan sizni hisob raqamingizga qo'ygan holatida toki siz 3 million so'm pulingizni qaytarib olguningizgacha beradi buni. Buni sizni 20-chi chuqurligingizgacha chiqadi bu pulingiz. 20-chi chuqurliggacha 3 million pulingizni olib olgan bo'lasiz siz. Bu bir taraflama daromad olgan holatingizda. Bir taraflama, ya'ni ikkinchi tarafingizga hech kimni o'zingiz taklif qilmagansiz yoki iste'molchisiz yoki siz savdo sotig'ini qilaman degan tijorat, ya'ni tovar oborot bilan ishlaydigan inson bo'lgan holatingizda ham sizga 3 million so'm pulingiz ketib chiqadi, qaytib chiqadi o'zingizga. Endi ikkinchi daromadga keladigan bo'lsak, ikkinchi daromad turimizda bizani ikkinchi daromad turimiz binar deb ataladi. Binar bu ikkilik degani hammamiz bilamiz. Siz kelib hamkor bo'ldingiz va sizga chap va o'ng taraf beriladi va sizni shu chap va o'ng tarafingizda bitta oyog'ingizda bitta oyog'ingizda hamkoringiz bo'ldimi, sizni binaringiz hosil bo'ldi va shu binar uchun sizga korporatsiya 209,000 so'm beradi. 209,000 so'm beradi. Mana bu sizni sponsoringiz taklif qilgan inson bo'lishi mumkin.
Lekin ikkinchi tarafingizda albatta o'zingizni shaxsiy taklifingiz bo'lishi shart. Bo'lishi shart. Endi qarang, bu binar bonusdir. Bir tarafingizda uyog'ingizdan bir kishi, chap tarafingizda bir kishi, o'ng tarafingizda hamkor bo'ldimi, sizga 209 ming so'm daromad beradi bu korporatsiyadan. Buni siz bugun kechqurun soat 9 gacha hamkor qildingizmi? Ertaga ertalab soat 10 da siz uje hisob raqamingizda bu daromadingizni ko'ra olasiz. Undan tashqari korporatsiyaning 3-chi daromadi bor. Bu daromadni liniya daromadi deb ataladi. Liniya. Bu qanaqa? Bu ham tiklik sizni sponsoringiz taklif qildi bir tarafingizga, ikkinchi tarafingizga o'zingiz taklif qildingiz, do'stingizmi, kimmi bo'lsa ham qo'shningizmi, dugoningizmi, kimnidir taklif qildingiz va sizni birinchi qatoringiz ochildi. Birinchi chuqurligingiz ochildi. Birinchi liniyangiz ochildi. Buni nima deyishimizda farqi yo'q, lekin shu uchun sizga 836 ming so'm beradi korporatsiya. Ko'rdingiz-a? Boya kafolat bonusdan 14 mingdan beryapti, 14 250 so'mdan, ya'ni 28 500 so'm. Ikki kishi siz hamkor qilganingizda, siz 8dan 2 kishi tutgandan keyin 28 500 so'm kafolat bonusiga 209 ming so'm binar uchun, ya'ni ikkiligingiz uchun va sizni chuqurligingiz uchun 836 ming so'm beradi. Umumiy hisobda bir kunda 1 million 73 ming so'm daromad olishga ega bo'lasiz. Bu faqatgina 3ta daromad turi edi. Hozir men sizlarga endi 4-chi daromad turidan boshlab ko'rsatib beraman. Yana shu narsani aytib o'tdikki, binar daromad turida limit bor. Limit nima degan? Limit nimaga qo'yiladi? Binar daromad turi bilan ishlaydigan har bir kompaniya korporatsiyada albatta limit bo'ladi bu binar daromadida. Chunki bu juda tezlikda, ya'ni 2, 4, 8, 12, 16 32 qilib 16 32 bo'lib o'sib ketgan holatida bu juda tezlik bilan rivojlanadigan daromad turi hisoblanadi. Ana shuning uchun har bir binar bilan ishlaydigan kompaniya korporatsiyalar binar daromad turiga limit qo'yadi. Ya'ni Greenleaf korporatsiyasi chap tarafingizda 24 ta inson bir kunda hamkor bo'ldimi? O'ng tarafingizda deylik sizda 100 ta insoningiz bo'lishi mumkin. Chap tarafingizda 24 ta inson hamkor bo'ldimi? Bo'ldi. Siz limitga urilgan bo'lasiz uje. Va shu limitga urilgan holatingizda bir kunlik binar daromadingiz sizda 5 million 25 ming so'mni tashkil qiladi. Bu bir kunlik. Buni 30 kunga ko'paytirilgan bo'lsak, 165 million so'mni tashkil qiladi. Bu bir oyda oladigan daromadingiz hisoblanadi. Faqatgina binar daromad turidan. Bundan tashqari liniyamiz bor bizani. Bu kunlik daromadlarni aytyapman hozir. Bu tushunarli bo'ldi. Endi qarang, shunaqa joyi borki, bir kunda bo'lishi mumkin 24 ta emas, 26 ta, 30 ta. Deylik 30 ta sizni hamkoringiz registratsiya bo'ldi shu chap tarafingizdan. Bu yo tarafingizda 100 ta inson hamkor bo'lgan turibdi, u disbalans bo'lgan holatingizda. Endi shu yerda qarang, 30 ta hamkor bo'lgan bo'lsa, siz 24 ta uchun pul olasiz. Mana bu yerdagi 6 kishi bo'lsa, 6 tasini juftligi bo'lsa, men bitta ham bu yerdan 26 tasiga sizga urilib chiqdi pulingiz. Va bun buttiga 6 ta, bittiga 6 taga uriladi de, bu Greenleaf korporatsiyasiga o'tib ketadi. Limitdan oshgani. Qolgani bo'lsa, qolgan 70 ta, bu yoqdagi disbalans holatingizdagi 70 tasi bo'lsa, sizni ertasi kuniga kutib turadi. Bizda oldingi ishlagan kompaniyamizda bunaqa, mana shunaqa limitga urilib qolsa, bu tarafi ham kuyib ketadi. Lekin Greenleaf korporatsiyasi kuymaydi. Kuyish degan narsani o'zi yo'q. Tushunarli bo'ldi. Bu binar daromad turida limitga urilgan holatini ko'rsatib berdim hozirman. Endi 4-chi daromad turimizda bizani voucher daromad turi hisoblanadi.
Lekin bu daromad turini hali O'zbekistonda hech kim olmadi. Chunki hali hech kimi vaucheri tugagani yo'q. Voucher. Voucher nima degani? Boya aytdim. To'g'rimi? 4 million 120 ming so'm bilan siz hamkor bo'lgansiz va sizga 15 million so'm voucher beryapti Greenleaf korporatsiyasi. Ana shu 15 million so'm voucher berganda siz bu 50 foizdan 70 foizgacha skidkada bo'lgan tovarlarni olish imkoniyatiga egasiz bu 15 million bilan. Endi qachondir kelib bu vaucher tugaydi. To'g'rimi? Ayniqsa sizning komandangizda savdo sotig'ini qilaman deganlar ko'p bo'lsa yoki bo'lmasam o'tdim tovar olaman deyotgan insonlar ko'p bo'lsa bu bir kunda ham tugab qolishi mumkin. Buni to'rga ko'p salkam to'rga ko'paytirib bergan edi. Endi qarang nima bo'ladi? Vaucher tugagandan keyin yana 100% puliga tovar olish xohlamagan inson keladi de 15 dollar qo'ysa agar vaucherga buni 150 dollar qilib sizga ko'paytirib beradi. Ya'ni kimda kim yana skidkada tovar olish xohlasa vaucherga pul qo'yadi va shu pulni 10 baravarga ko'paytirib beradi. Biriga 10 ko'paytirib beradi endi. Agarda siz 100 dollar qo'yadigan bo'lsangiz, vaucherga buni 1000 dollar qilib ko'paytirib beradi Greenleaf korporatsiyasi. Bu sizning hisob raqamingizda turadi. Yana 50% 70% skidkada bemalol tovar olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi qarang, buni men endi o'chiraman deb sizga bu vaucherga qo'ygan insonlarga mana shunaqa qilib ko'paytirib beradi. Endi sizni komandangizdan ya'ni biz bilamiz klassika daromad turi faqat shaxsiy takliflardan kelib chiqadi. Bilasizlar shuna? Sizsiz va klassika holatini ko'ramiz. Klassikada mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi sizning shaxsiy takliflaringiz. Deylik, sizda 4 ta shaxsiy taklifingiz bo'lsa, mana shu shaxsiy takliflaringiz sizning birinchi qatoringizda bo'ladi. Ya'ni birinchi chuqurligingiz degan bo'ladi, birinchi avlodingiz degan bo'ladi. Va ularni shaxsiysi sizni ikkinchi chuqurligingiz bo'ladi, ularni shaxsiysi sizni uchinchi chuqurligingiz bo'ladi. Deylik, mana men bu holatini ko'rib chiqamiz. Misol uchun de. Buni shaxsiylari mana. Mana shu holatida endi mana men sizni komandangiz shaxsiysi vaucheriga deylik 1000 dollar qo'ydi. 1000 dollar pul qo'ydi. Bu savdo sotig'ini kattaroq savdo sotiq qilaman, normal bir do'konni yurgizaman degan ish holatda 1000 dollar voucher qo'ydi. Bu insonga shu qo'ygan voucheri uchun 10 000 dollarlik voucher berdi. Shu 1000 dollar qo'ygan summasini 10 baravar ko'paytirib 10 000 dollar voucher berdi bu insonga. Endi nima bo'ladi? Endi buni tepasida turgan har bir hamkorga, har bir insonga 2% pul chiqarib beradi. Ya'ni mana mana shu qo'yilgan summani 1000 dollari 2% shuni tepasida nechta odam turgan bo'lsa shuni hammasiga 2% beradi. Bu 40-chi chuqurlik qachon davom etadi? Deylik, sizni 40-chi chuqurligingizda kimdir shu voucher qo'ygan bo'lsa, ana shuni 2% har bir insonga chiqarib beradi. Ya'ni 80% pul keladi shunda. 80% pul keladi shunda. Har bir insonga 40 ta chuqurlikda 2%dan chiqqan 80% pul keladi. Bu tushunarli bo'ldi. Ya'ni shaxsiy takliflaringizni qaysidir chuqurligingizdan kim bo'lsa ham nechqur qo'ygan bo'lsa, ana shu qo'yilgan summani 2%ini sizga daromad qilib chiqarib beradi. Tepada necha kishi bo'lsa, hammasiga 40-chi chuqurlikkacha beradi buni. Endi 5-chi daromad turiga keladigan bo'lsak, 5-chi daromad turi bu bizda liderski daromad turi hisoblanadi. Bir minut.
Klaşdan qurub çıxarmalıyıq. 500 də romandır klaşdə deyilik. Klasika. Bittə spitigə düşməyən təvərlər rol oynayır. Yəni TV-lik təvərlər rol oynayır. Greenleaf korporasiyasına Uzbek Greenleaf uzun içki pulu 1 PV 1 PV'miz 10 min somge 10 min somge 1 PV'miz bu daromad olayotgan holatimizda rol o'ynaydi bu to'layotganimizda emas yoki hamkor bo'layotganimizda emas daromad olayotgan paytimizda rol o'ynaydi bu. Endi bunda qanaqa bo'ladi? Bunda TV'ga skitga tushmagan tovarlarni zakaz qilgan holatimizda bo'ladi bu yerda. Birinchi chuqurligimizda toki 10-chi chuqurligimizgacha 1%dan pul beradi. Ya'ni 10% pul beradi. 11-chi chuqurligimizda 40-chi chuqurligimizgacha 0,5%dan beradi. 41-chi chuqurlikdan toki 60-chi chuqurlikgacha 0,25%dan beradi. Umumiy hisobda 30% pulni mana shu holatdagi 5.1 degan bo'ladi buni. 5.1 daromad turi hisoblanadi. Ya'ni klassikani birinchi yo'nalishdagi daromadi hisoblanadi bu. Bitta, man bitta 10% bersa, 10% beradi. Man bitta ham umumiy hisobda 30% daromadni shu holatda olamiz. Bitta qanaqaki buni ham hozir chizib ko'rsataman sizlarga. Aytganimdek, klassikada uje hammasi yonma-yoniga ko'rsatiladi shaxsiy takliflaringiz. Siz va sizning shaxsiy takliflaringiz. Nechta shaxsingiz bo'lsa, ana o'shalar bir qator, ularning shaxsiysi sizni ikkinchi chuqurligingiz bo'lib turib, keyin bir qator hisoblanadi. Bu yana kompressiya bo'lgan holatida bo'ladi. Men tepadagi niyoz bo'lgan bo'lsanglar, buni o'chirib yuraman. Mashinadan o'chira qolayman. Mashinadan chizaman. Qarang, mana shu holatini ko'rib chiqamiz endi. Bu klassikada bu bittagina shaxsiyni shaxsiylarini holatini ko'rib chiqamiz hozir, xo'pmi? Endi qarang, shu holatida korporatsiya shunaqa qo'yganki, pred menejerga chiqmagan insonda 15 PV'dan tovar oborot berishi mumkin bir oyda. Undan kam bo'lsa, bu daromad turida ishtirok etmaydi. Klassika daromad turida ishtirok etmaydi. 15 PV'dan kam bo'lsa bir oyda. 15 PV'dan ko'proq bo'lsa, uje shu tovar oborotda, undan tashqari lideski daromad turlarida ham ishtirok etadi. Endi qarang, shu holatini ko'rib chiqamiz-da bizlar. Deylik, mana bu inson, mashin inson bir oyda 20 PV'ga tovar oborot qildi. Ya'ni skitkaga tushmagan tovarlardan 20 PV'lik narsa oldi. Buni nima olsa ham bar 20 PV'ga to'g'ri keldi deylik. Shu holatida endi qanaqa bo'ladi? Mana mavzu inson 15 PV'ga tovar oborot qilgan bo'lsa, bu qilmagan bo'lsa, bu ham qilmagan bo'lsa, lekin mana mavzu 15 PV'ga qilgan bu ham 15 PV'ga qilgan, buni o'zi ham 15 PV'ga tovar oborot qilgan. Bu holatda qanaqa bo'ladi korporatsiya? Siz uchun mana siz turibsiz, siz 15 PV'ga qilgan, sizni shaxsingiz ham 15 PV'ga tovar oborot qilgan. Bu holatda bu sizni birinchi chuqurligingiz, manbi sama sabo ikkinchi chuqurligingiz, lekin mana manbi yo'q, manbi ham yo'q, uchinchi, to'rtinchi chuqurligingizdagi yo'q. Chunki u 15 PV'ga tovar oborot qilmagan o'sha oyda. Endi mana manda inson sizni 5-chi chuqurligingizdagi insoningiz to'g'ri kelib sizni 3-chi chuqurligingizga chiqib oladi. 3-chi chuqurlikka.
Bu kompressiya bo'lib chiqadigan daromad turi hisoblanadi. Zarli bu vaqtda menimcha bu 5-chi 5.1 daromad turi hisoblanadi. Mana man bu bo'lsa sizni 4-chi chuqurligingizga chiqib oladi. Bitta 10-chi chuqurlikka kelgunigacha ko'ryapsiz, hozir faqatgina 4-ta chuqurlikkina bo'ldi. Vaholanki sizni 7-chi chuqurligingizdagi inson mana shu tovarabarotda qildi. Endi bu sizni 4-chi chuqurligingizga chiqib olgan. Endi qarang, bu holatida ba'zi insonga mana shu 20 bu buni birinchi chuqurligi bo'lgani sababli, birinchi chuqurligi bo'lgani sababli bu 1% oladi bunga. Endi bu 20'ga mana bu 15 qo'shardik. Mana mana bu 3-chi chuqur, bu 3-chi dedi, ikkinchi bu 4 dedi. Mana bu 2-chi chuqurlikdagi inson mana bu 15 uchun ham, mana bu 20 uchun ham, ya'ni 35 PV uchun ham oladi 1%dan. Endi mana mana bu sizni birinchi chuqurligingizdagi inson mana bu 35 uchun, mana bu 15 uchun 15, 15, 20 uchun, ya'ni 50 PV uchun daromad oladi 1%dan. Siz bo'lsangiz 50 va qo'shimcha mana bu 15, 65 PV'ga siz olasiz 1%dan. Tushundingizmi? To'g'ri, birinchi, ikkinchi safarda buni tushunib olish sal qiyinroq bo'ladi, juda ham. Chunki juda chuqur, nima deydi, chuqurlashib tushuntirib berdim hozir sizga. Bu 5.1 daromadi edi. Bu klassikani o'zi 3 punkti bor. Ya'ni bu birinchi punkt hisoblanadi. Endi hozir ikkinchi punktiga o'tamiz. Bu hozir yozganimdek birinchi chuqurlikdan 60-chi chuqurlikkacha beradigan daromad turi hisoblanadi. Endi keyingisiga Ustoz, kechirasiz. Assalomu alaykum. Hozir vaqtimiz tugab qoldi. Bitta uchirib qaytib kiraylik. Nima bo'linib qoladi bo'lmasa. kelsak. Bir. Mayli.